Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar hamda kanalimiz kuzatib boruvchi aziz tomoshabinlarimiz. Sizlar bilan musulmon bugungi sanamiz 13-avgust sanasida sizlar bilan ko'rishtirganimizdan xursandman. Agarda sotiladigan texnikalar bo'lsa, reklama qilib beramiz akalar. Telegram orqali bizga bog'lansangiz, sotilishi yozgina bo'lsa ham yordam berib yuboramiz. Ushbu ro'yxatimizda ikkita texnikamiz bor, surishni sotilish kerak akalar. Surxondaryo viloyatidan ikkala texnika ham. Birinchi texnikamizning ma'lumotini tanishtiramiz. Birinchi texnikamiz MT80 rusumli 3 kolesali traktori sotiladi. Soz holatda motor, qora motor. Karabkani yaqindan noldan tergamiz deb aytibdi. Bolonlari o'rta holatda. Texnikaga narx chiqarishmabdi. Texnikaning ustida savdo qilamiz deb ma'lumot qoldirishgan. Akamizga pul zarurligi uchun, juda ham pul zarurligi uchun sotyapti akalar. Texnika shonchli texnika, soz holatda hamma yog'i dokumentlari ham bor. Texnikamizning o'zi sotiladi. Agarda qo'shib olaman desalaringiz, kiltovosiyasi ham bor. Komplekt holatda sotib olsalaringiz ham bo'ladi akalar. Bemalol ushbu telefon nomerga qo'ng'iroq qilsangiz, batafsil ma'lumotga ega bo'lishlaringiz mumkin. Marhamat. Navbatdagi texnikamiz ham Surxondaryo viloyatida Sho'rchi tumanidan Qachir traktor sotiladi. Soz holatda, remontlik joylari yo'q. Ishlab chiqarilgan 2001-yilda ishlab chiqarilgan. Motor T28 rusumli motor, rodnoy holatda texnikamiz. Ushbu texnikaga qiziqqan obunachilarimiz bo'lsa, narxi komplekt holatda, ya'ni bu texnikamizga qo'shib beriladi. Silus qiladigan apparatimiz bor. Makka jihori, beda, somon yemishlarning hammasini silus qiladi deb aytayapti. Komplekt holatda 25 million narx so'rashyapti. Agarda qiziqqan obunachilarimiz bo'lsa, alohida ham sotamiz deb ma'lumot qoldirishgan. Agarda qiziqqan obunachilarimiz bo'lsa, ushbu telefon nomerga qo'ng'iroq qilsangiz, yana ham batafsil ma'lumotlarni akamizning o'zidan olishlaringiz mumkin. Bemalol qo'ng'iroq qilib, savdosini qilib, sotib olishlaringiz mumkin. Marhamat. Hurmatli YouTube tomoshabinlari, sizlardan iltimos qilardim. Ushbu dasturlarimizga like bosib, kanalimizni qo'llab-quvvatlab turinglar akalar. Ushbu texnikalarimiz kengroq qatar qilsa, biz juda ham xursand bo'lamiz akalar. Hammalaringizga xayr, sog'-salomat bo'ling. Keyingi dasturimizda ko'rishguncha.